Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tilidan va men Ruxshona. Biz boshladik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ismingiz nima edi? Haydazim. Necha yoshsiz? 5 yosh. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Anaqa prinsat. Qoyil barakalla. Saydazim, bugun qayerdan keldingiz? Sadiladadan, Makkadan. Sadiladadangizda nima qildingiz? O'ynadim sinalarim bilan. O'ynab o'tirdik. Hoji Portog'on bilan ham o'ynadik. Keyinginadan keyingi o'yinki ertaga mana Ruxshona yop keldilar siz oldingizga. Juda ham yaxshi. Xo'sh, Saidazim. Sizlarnikiga mehmonga bormoqchiman. Borsam bo'ladimi? Qachon boray? Bugun. Xo'p, menga yaxshilab manzil tushuntirib qo'ysangiz, bugun boraman. Anaqa chapdan qayilas, chapdan qaysiz. Mun tarafga topas o'tdim, nechta mashina turibdi. Bitta Sadiladadan malasetdilar, bitta Baxtiyor tog'amning kobotlari, bitta Zodilla tog'amning merslari. Kaltis. Jintirani kalta pul, anaqa kobolta kalta pul, kemersta kalta uchli. Uchli qanaqa u? Uchligi mixli. Mixli kaltam bo'ladimi? Zodilla tog'amda shunaqa kalta bor. Uchta mashinani nima qilasizlar? Haydinglar, ular haydashadi, anaqa kir bo'lsa yuvishadi. Buzilsa esa to'g'rilashadi, baloni pisayib qolsa esa baloni pisaysa balonga boshqa mashina, boshqa balon o'rnatishadi balonga. Siz katta bo'lsangiz qanaqa mashina olasiz? Prado. Nimaga? Ana qaychuk, chunki katta bo'lsam-chi, unaqa mashina olmasam, nasetdi olsam-chi, hamma ustimdan masqara qiladi, shuning uchun shunaqa mashina olaman. Demak, siz Prado haydaysiz. Pradoni kalta etim qanaqa? Ana qaychu pultli. Ismingiz? Imonova. Imonaman. Masaxozoda banaman. Necha yoshsizlar? To'g'riganmiz. To'rga kirganmiz, to'rga. Ye qo'yil, kap-katta qiz ekansizlar? Yo'q, mana kichkinaman, kattaman. Men sizlarnikiga mehmonga bormoqchiman. Borsam bo'ladimi? Biz ona deb yig'laymiz sizni uyingizdan. Yo'q, men uyimga emas. Men sizlarning uyingizga bormoqchiman. Siz bizning uyimizga? Mayli, borasiz. Uyingizga borsam, mehmonga dasturxonga nimalarni qo'yasiz? Shilpilda. Nimaga shilpilda? Yaxshi ko'rasizmi? Shilpilda yaxshi ko'rmasam-chi? Unda qozon qovib. O'z odati, sizlarnikiga mehmonga kim kelib turadi? Ham. Kim kelmadi? Hamma keldi, hech kim kelmagan qilmadi. Sadece g'ozlarni qo'yilamiz. G'ozlarni qo'yilasiz nega? Ularchi bizdan ham qo'rqishadi deyshanga. Kulgili, kulgili yugurishadi deyshanga. Qanaqa ovoz chiqaradi g'ozlar? Qaqaqaqaqaqa, tikirikitiki. U meni oyim emas, u meni ona oyimni, u oyimni, u oyisi. Buyingiz demak, a? Hmm? Juda ham yaxshi. Buyingiz Samarqandda yashidilarmi? Ha? Uni uyi hovli. Sizning uyingizchi? Men uyim bitta dom. Tonda zerikib ketamiz. Kimsa suvlarimiz chiqib yotadi. Terlasa bo'ldi. Belda chiqadi. Bo'lsa. Xo'p, Miranshoh, mana siznikiga mehmonga borsam, dasturxonga nima qo'yasiz? Siz undan ko'rasizsam, o'z uyingizda turib turasiz. Mana mening telefonim. Ana shu telefonim. Ya oyim, dadam qo'shib qo'yasizmi? Bu yerda dadam 1, oyim 2, akam 3.
Men to'g'ri. Sizsam? Yo'q. Sizni qo'shig'ingiz bormi? Bor. Mana aytib bering-chi. Nimaga? O'zim prosta aytaman. Siz meni qo'shiqlarimni eshitganmisiz? Oyim telefonida. Mana chivilli pasha hamma uchagan narsalar mana tomoladi. Mitaryam. Siz o'rtog'ingiz bo'ladi? Chivin pashalari? Anaqa militsiyam. Militsiyalar bilan qana qilib o'rtoqlashib qolgansiz? Bular o'rtoq bo'ling deb anaqa ishgan, yalingan. Oyog'ini tog'arachiga solib o'tirgan odamni ko'rganmisiz? Kim? Ko'pradan solib o'tiradi. Nimaga? Chunki oylar ko'p yag'ir bo'ladi. Qora oyog'ini shilib oladigan narsa deb yuvaldi. Qorong'i bo'lganida borlar oyog'iga bu qilishadi. Nimaga unaqa qilishadi? Chunki qorong'i bo'lganda turib bu qilishadi-da, o'shaqa qilgisi keladi. Ammo chiqqanda o'xiydi. Quyosh chiqqanda nima qiladi? Quyosh chiqqanda kattalar turadi. Kichkinalarchi? Kichkinalar va kichkinalar ovqat yeydi, kin bo'ldi. O'zi siznikiga mehmonga kimlar boradi? Solih. Solih kim? Solihmi? Solih qizqanchiqda faqat ismi bor. Ko'rib aksim o'radi. Aksim qolar. Oyim tog'alachaga oyoqlarini suv qo'yib, keyin o'tirgan. Nimaga? Ladim. Keyin mana tog'alachaga oyog'imni tikib o'tirganman. Keyin oyog'im ustab tiza bo'lgan. Imona qovun yaxshi ko'rasizmi, tarvuzmi? Qovun bilan tarvuz. Qovunning ichida nima bor? Ana qala pistalar bor. Dasturxonga nimalar qo'yasiz? Suv, Pepsi, Fantan. Fantanni nima qilaman dasturxonda? Ichas? Mahallangizni nomi nima? Nomrimi? Mahallangizni nomi? Nomi? Yo'q, yo'lgacha olib borib qo'yadi, to'yrasdagi. Chapga qaylashki, anaqa o'sha yerda uyim bor. Yashil oldidagi ikkinchi xona. Charchab ketsamchi? Charchab ketsiz, mashinada kelasiz. Mashinam yo'q bo'lsa-chi? Yangi taksida kelasiz. Yo'ldagi mashinalar ham yurmasa-chi? Boya bizga kelayotganimizda hammasi yurdi. Oxirgi marta kim keldi mehmonga? Buvam. Nima qildilar? O'ynab kulib ketdilar. Qoyil barakalla. Xo'p, Oybek, sichqon bilan kalamush nima farqi bor? Farqisi otidi. Sichqon kalamush birga o'rtoq bo'lishadi. Sichqon chi-chi-chi yiqiladi. Kalamush bilmayman nima deydi. Kim chiroyliroq? Sichqon. O'zini zo'r ovqat pishiradi telefondan ko'rib. O'zi ham pishirishni biladi, shorva, osh, har xil ovqatlar. Lekin pishir qila bilmaydi o'shanga. Xo'p, menga nima pishirib berasizlar? Bilmadik. Pirog pishirib beramiz, pirojni. Oyjon telefonda qarab pirojni nimadirlar pishirishi mumkin. Xo'p, dasturxonga nima qo'yasizlar unda? Dasturxonga pomidor bor deng, salat, non, choy sayroq, asal. Sayroqlar hal chiqmagan, er ketadi ko'rsin. Bilaman. Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.
Thank you.